Sizga respublikamiz bo'ylab arzon narxlarda uy-joylar yoki do'konlar kerakmi? Unda siz YouTube'dagi Bizda Bor kanaliga obuna bo'ling. Bizda Bor kanalida hammasidan bor, asosiysi arzon va ishonchli narxlarda. Videoni boshlashdan oldin ushbu roligimizga like bosishni unutmang. Kosmos biz tasavvur qilishimiz mumkin bo'lgan eng sirli joylardan biri. Uni o'zlashtirish juda ham xavfli. Bu esa nafaqat atmosferaning yo'qligi, haroratning juda pastligi va kosmik jismlar bilan bog'liq, balki kosmosda juda ham dahshatli voqealar ro'y beradi. G'alati yorug'lik va noaniq jismlardan tortib, kemaning devorlari taqillashigacha. Bugungi sonda biz sizlarga astronavtlar ochiq kosmosda qanday g'alati va qo'rqinchli hodisalarga guvoh bo'lganlari haqida aytib beramiz. Demak, assalomu alaykum. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Mo'jizaviy dunyo e'tiboringiz markazida. Bundan bir necha yil oldin NASA kadrga o'zga sayyoralik tushib qolgan videoni chop etdi. Aniqrog'i, uning qo'li. Buning barchasi Sofiya observatoriyasi bortida tasvirga olingan. Bortda bo'lgan NASA xodimlari tadqiqotning borishi va umuman observatoriyadagi vaziyatni aks ettiruvchi videoni tasvirga olishayotganda, lekin ma'lum bo'lishicha, u yerdagi vaziyat juda g'alati edi. Kadrlarda uch uzun barmoqli oqargan qo'lni ko'rishimiz mumkin. U kompyuterning klaviaturasiga talpinayotganini ko'rishimiz mumkin. Nima deb o'ylaysiz, bu haqiqatan ham o'zga sayyoralikmi yoki shunchaki illyuziyami? Va nahotki buni yaqin atrofdagi odamlar payqamagan bo'lsalar? 2016-yili havaskor astronom undan bir yil oldin yozib olingan qiziqarli videorolik bilan o'rtoqlashdi. Rolikda ikkita dumaloq qora nuqtalar oyning oldidan uchib o'tayotgani tasvirlangan. Muallif ushbu holatni har xil tezlikda va har xil rangli filtrlardan foydalangan holda qaytarib ko'rsatgan. Uning o'zi va uning bir guruh hamfikrlari kadrdagi uchayotgan jismlar bu o'zga sayyoraliklarning kosmik kemasi ekanligiga ishonmoqdalar. Ufolog Scott Waring ushbu ikkita nuqta klassik ko'rinishdagi uchar likopchalar ekanligini ta'kidlagan. Jismlar bizning sayyoramizdan tashqarida tayyorlangani aniq. Ularda hech qanday antenna yoki quyosh batareyalari ko'rinmayapti. Agarda bu haqiqatan ham o'zga sayyoraliklarning kemasi bo'lsa, qiziq, ular qayerga yo'l oldi ekan? 1981-yilning 5-mayida Sovet kosmonavti Vladimir Kovalyanak Salyut 6 kemasi illyuminatoridan sirli bir narsani ko'rib qolgan. Soat 18:00 atrofida edi. Kovalyanak noma'lum jism kema bilan birgalikda orbitada parvoz qilayotganidan hayratda qolgandi. Obyekt ikkita bir-biriga bog'langan shardan iborat shtangani eslatib yuborardi. Biz shtanga deb atagan buyum yaltiroqlashib ketdi va go'yoki uning ichida tirik jonzot bordek edi. Kosmonavtning aytishicha, kosmosda obyektning kattaligi va harakat tezligini aniqlash qiyin bo'lgan. Shu sababli uning aniq o'lchamini aytishning iloji yo'q. U o'z sherigi Viktor Savinixni chaqirdi. Keyin esa juda ham g'aroyib hodisa ro'y berdi. Savinix fotoapparatni tayyorlayotgan vaqtda obyekt kutilmaganda portlab ketdi. Aniqrog'i, ikkita portlash ro'y berdi. Avvaliga birinchisi, oradan yarim sekund o'tib ikkinchi qismi ham portladi. Afsuski, bularni tasvirga olishga ulgurmadilar. Kosmonavtlar darhol boshqaruv markazi bilan bog'landilar va sodir bo'lgan voqeadan xabardor qildilar. Lekin bu nima bo'lishi mumkin? Savol hamon ochiqligicha qolmoqda. Agarda sizni sport o'yinlari qiziqtirsa, omad silkasi kommentariyada. Kirib ro'yxatdan o'tib bonuslarga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Kosmosda nafaqat portlashi mumkin bo'lgan sirli obyektlar, balki u yerda sirli tovushlar ham mavjud va bu juda g'alati. Masalan, Sovet kosmonavti Vladislav Volkov hech narsadan qo'rqmay, tasodifan duch kelgan aql bovar qilmaydigan hodisani juda she'riy tarzda aytib berdi. Pastda yerni qorong'u tun qoplaganda va kutilmaganda tun qa'ridan itning vovullagan ovozi eshitildi. Menga bu bizning layka itimizning ovozidek tuyuldi. Keyin esa chaqaloqning yig'isi aniq va ravshan eshitildi. Keyin navbat noma'lum tovushlarga keldi. Bularning barchasini tushuntirishning iloji yo'q, faqatgina his qilish mumkin. Koinot go'yoki meni chaqirgandek, u men bilan suhbatlashdi.
Bu satrlar 1971-yilda uning fojiali o'lim topishidan bir necha kun oldin yozilgandi. Balki uning o'limi u haqiqatni aytishga bo'lgan urinishi bilan bog'liqdir. Afsuski, ushbu sirli faktga darhol e'tibor qaratmadilar. Insonning kosmosga birinchi parvozi hech qanday gap so'zsiz juda katta hodisa. Biroq birinchi kosmonavt Yuriy Gagarin keyinchalik tan olib aytdiki, butun parvoz mobaynida uni qandaydir musiqa ta'qib qilgan. Uning aytishicha, musiqa juda murakkab, lekin shu bilan birga juda ham yoqimli bo'lgan. Bunga qadar u bu musiqani umuman eshitmaganda. Oradan bir necha yil o'tib Gagarin yana o'sha musiqani eshitdi, lekin bu safar u radiodan yangragandi. Ma'lum bo'lishicha, bu Vyacheslav Mascherano rahbarligidagi elektron asboblar ansambli tomonidan yaratilgan yangi kompozitsiya edi. Shunday bo'lish ham mumkinmi? Kosmosda musiqani uning paydo bo'lishidan bir necha yil oldin eshitish. Bundan tashqari Gagarin hech qachon musiqaning katta muxlisi bo'lmagan. Yana shuni qo'shimcha qilish mumkinki, Gagarin parvoz qilgan yillarda Sovet ittifoqida elektron musiqa nima ekanligi haqida hech kimda hatto tushuncha ham bo'lmagan. Kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiring va astronavtlar kosmosda yana qanday dahshat va g'alati narsalarni boshdan kechirganini va ko'rganini bilish uchun bizni kuzatishda davom eting. Astronavt Frank History Musgrave 6 marta kosmosga parvoz qilgan. U juda ham ko'p narsaga guvoh bo'lganini o'zi ham tan olgan. Masalan, 1994-yilda berilgan intervyusida astronavt Nujni ko'rgan haqida aytib o'tgan. Uning ko'z o'ngida paydo bo'lgan narsa ilonni eslatib yuboruvchi, oson egila oladigan uchar jism edi. Astronavtlarda ular rezinadan yasalgan degan fikr uyg'ongan. Uni to'lqinsimon harakatlar hayratga solgan. Nush ularni uzoq vaqt kuzatib yurgan. Musgrave so'zlariga ko'ra, u tushunarsiz mavjudotlarni ham ko'rgan. Balki buni o'zga sayyoraliklar kosmik kemalarni kuzatish uchun yuborgandir, yoki bu kosmik sivilizatsiyaning namoyandalari. Kosmonavt Yan Liwen 2003-yilning oktyabr oyida Xitoy tarixidagi ilk marta kosmosga parvozni amalga oshirdi. Lekin bizni boshqa narsa qiziqtiradi. Gap shundaki, Shenzhou 5 kosmik kemasida orbitada turgan holda u aloqaga chiqqan va quyidagi so'zlarni aytgan. Kemani tashqaridan kimdir taqillatmoqda. Uning aytishicha, keskin taqillatish to'satdan paydo bo'lgan va xuddi shunday to'satdan g'oyib bo'lgan. Tez orada u yana takrorlandi. Shunda men tushunib qoldim, tovush kosmik apparatdan kelmayapti va hatto uning tashqarisidan ham emas. Shu payt men xavotirga tusha boshladim. Bunday holatlarda nima qilish kerak? Balki uyda hech kim yo'qligini aytib ketishni iltimos qilish kerakdir. Yerga qaytib kelganidan so'ng mutaxassislar kosmik apparatni ko'zdan kechirdilar, lekin tovush nimadan chiqqanini aniqlay olmadilar. Texniklar hatto shunga o'xshash taqillashni qayta tiklashga urinib ko'rdilar. Lekin kosmonavt orbitada dahshatli kechgan o'sha soniyalarda eshitgan tovushni takrorlay olmadilar. Kosmonavt bundan tashqari Shenzhou 6 va Shenzhou 7 kemalari ekipajlari bilan ularning parvozidan oldin suhbat o'tkazdi va paydo bo'lishi mumkin bo'lgan noodatiy taqillashdan ogohlantirdi. Biroq boshqa kosmonavtlar hech narsa eshitmadilar. U holda Shenzhou 5 ni nima taqillatgan va nima uchun boshqa kemalarni taqillatmadilar? 2005-yili NASA astronavti Leroy Chao 6,5 oy mobaynida Xalqaro kosmik stansiya bortida bo'lgan va yana bir g'aroyib hodisaga guvoh bo'lgan. Ochiq kosmosga chiqqan vaqtda u 5 ta g'alati olovni ko'rgan. Ko'rgan narsalari astronavtni ta'sirlanishga majbur qilgan. Lekin u ushbu nur sochayotgan obyektlar qayerdan paydo bo'lganini va o'zi ularning nima ekanligini tushuna olmagan. Chaoning aytishicha, olovlar juda tez va ma'lum tartibda uchganlar. Olimlar keyinchalik sodir bo'lgan voqeaga oydinlik kiritishga harakat qildilar, lekin baribir javob bera olmadilar. 2013-yili italiyalik astronavt Luca Parmitano bilan g'alati hodisa ro'y berdi. Uning birinchi marta ochiq kosmosga chiqishi fojia bilan yakunlanishiga bir baqiya qoldi. U bo'g'ilib qolay degan, tom ma'noda shunday edi. Luca Parmitano va uning hamkasbi NASA astronavti Christopher Cassidy 6 soatga ochiq kosmosga chiqdilar. Ular stansiyaning tashqi tomonidan sim o'tkazishlari va yana bir nechta ishlarni amalga oshirishlari kerak edi. Hech qanday muammo yo'q edi. Parmitano to'satdan boshining orqa qismidan suv oqayotganini aytdi.
balki bu ter bo'lishi ham mumkin, chunki bu juda murakkab ish, tag'in haqiqiy ochiq kosmosda. Unga bunday bo'lishi mumkin emasligini va nima qilish kerakligini aytdilar, biroq bu yordam bermadi. Suv uning ko'zlariga quyilib, burnini to'sib qo'yayotganini his qilardi. Parmitano Kessidining ham boshqaruv markazi xodimlarining ham ovozini eshitmayotgandi. Bundan tashqari u shluzga qaytib kirish uchun qaysi tomonga harakat qilish kerakligini ham tushuna olmadi. Yaxshiyamki, astronavt qutqaruv turosi borligini anglab qoldi va faqatgina mo'jiza tufayli u xalqaro kosmik stansiyaga qaytib kira oldi. Umumiy hisobda astronavtning skafandridan 2 litrga yaqin suv olganlar. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, bunga sabab skafandrning sovutish tizimidagi yoriq bo'lgan. Balki buning sababi boshqadir. Tanishing, bu italiyalik astronavt Samantha Cristoforetti. U berayotgan intervyusida ko'rish modulining himoya ekranlari ishlash haqida gapirib bermoqda. Albatta bu zerikarli, lekin uxlab qolishga shoshilmang. Kutilmaganda illyuminatorda g'alati yaltirab, nur sochayotgan obyektlar paydo bo'ldi. Ular birma-bir kosmosda harakatlanmoqdalar. Cristoforettining o'zi ushbu g'alati hodisani payqamay qoldi. U nutq so'zlash bilan band edi va shu vaqt ichida sirli obyektlar uning ortidan uchib o'tdilar. Bundan chiqdi, o'zga sayyoraliklar astronavtlarni kuzatibgina qolmay, ularga bu qadar yaqin kelishdan ham qo'rqmay qolibdi-da. Nahotki ular kamera tasviriga tushib qolishdan va intervyuga aralashib qolishdan qo'rqmasalar. Bugun e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan qiziqarli ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.